Hoy, bugun qaysi kun? Nima? Bugun qaysi kun, do'stim? Bugunmi? Yangi yil. Bugun Yangi yilmi? Demak, qo'ldan boy bermabman. Ruhlar hammasini bir kechada hal qilishibdi. Istagan narsalarni qilishlari mumkin ekanda. Hoy, do'stim, ana u burchakdagi tovuqchini bilasanmi? Bilaman shekilli. Qanchalar aqlli bola. U yerdagi mukofotga qo'yilgan kurka sotilganmi, yo'qmi, bilmaysanmi? Kichkinasini emas, kattasini. Kattaligi menda nima? Qanday shirin bola. Ha, bolama. Hozir u yerda osilgan, shunaqami? Ha. Qani, bor, uni ol. Bor. E, qo'ysangizchi. Yo'q, yo'q, men jiddiy aytyapman. Bor, uni ol va bu yerga olib kel. Men esa senga 5 shilling beraman. 5 daqiqadan oldin olib kelsang, 5 shilling beraman. Buni Bob Krichga yuboraman. Kim yuborganligini bilmasligi kerak. Kichkina Timga.